Yoz keldi, cho'miladigan sezon keldi. Hozir kichkina bolalarni bilsanglar, zo'r suv havzalarida cho'miltirishadi. Haligi infeksiya yo'q, suvi top-toza. Men birinchi marta cho'milgan joyimni eslasam akalar, koronavirus hali joydan boshlangan deb o'ylaysizlar-da, to'g'risi. Hali joyda prosta tak rasmini birinchi marta ko'rgan odam jinoyat joyi deb o'ylaydi, to'g'risi. Hali suvda yagona foydali modda bo'ladi, u ham kimdir siyib yuborsa, to'g'risi. Bo'lmasa hali insonga mayli zarari. Ekinga qo'ysangiz, ekin meva bermay qo'yadigan joyda, tushunyapsizlar? 2 marta buqa oqib ketgan, har safar ilon chiqadigan joy. Lekin cho'milaveradi. Eng qizig'i bilasizlar, O'zbekiston suzishni o'rganishda yagona usuli bor. Siz suzishni bilmaysiz, cho'milgani borasiz, po'ka, baklashkalar bilan. Bitta avliyo rusalka brat bo'ladi. Siz suzishni biladi deb o'ylab 68 marta har doim suvga irg'itib yuboradigan. Ashi brat suvga irg'itib yuboradi. Eng qizig'i bir o'limdan qaytasiz. Bitta ko'zingiz Amur-Temurda, ikkinchi ko'zingiz Radnoy akangiz tepangizda deb qarab turganini ko'rgan mahal olib chiqish bo'ladi. Unda ham suzishni bilmaydi, olib chiqib olavering. Yo'q, mayiga shishasini to'kiladi. Yur, nariyoqqa irg'itib yuboramiz deb olib chiqib olsa, olib chiqib oladi. Bo'lmasa boshqa sabab yo'q.